Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Sog'lar yaxshimi? Mana joyda udari bor ekan. O'ta go'zal joylar ekan. Lokatsiyalari Namangan. Namanganni qayeri bu? Namanganni qayeri mashhur? Namangan tuman. Tuman? Ha. Namangan. Qo'rg'oncha. Qo'rg'oncha degan joyda ekan. Mashina zapchast qilinadigan bo'yi. Bu yoqda tolka marinka deyapti, bu yoqda sazan, kariblar. Marinka, uryapti mana. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, do'stlar. Mana yana keldik. Namangan Andijon yo'nalishidagi most ko'prik. Havolar o'tibdi. Natijalar bo'lsa tashlaymiz, xudo xolasa. Yaxshi joylar ekan. Nariyalar yaxshi zo'r joylar ekan. Zapret o'ti bo'lmas ekan. Xonadonlar bor ekan. Hozircha natija yo'q. Tog'lar olishibdi. Shu yerdagi mashinalar olibdi. Karas. Nima gaplar? Bizga hozirchalik yo'q. Zo'r joylar ekan lekin. Mana do'stlar, o'sha joydan bitta karas bor shekilli. Yarim kilo karas bor mana. Sazanga ham harakat qilib ko'ramiz. Yaxshi natija ekan. Joy вообще zo'r. Chotki. Mashina Sultayda bor dedimi? Mana shu yerda bordi. Sog' bo'lasizlar.